Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan YouTube tomoshabinlari. Mana bugun Andijon viloyati Jalaquduq tumaniga tashrif buyurdik. Sizlarga arzon narxlarda baril narxlarini bir qator sizlarga obzor qilib o'tamiz. Qalinligini, yuqaligini va metriga qancha pul bo'lishini sizlarga bir qator obzor qilib o'tamiz. Obunachilar, obunachi akalarimiz, ukalarimiz so'raganda barillarni ham bir qator chiroyli qilib chiqaring akalarimiz, tayyorlardan bo'lsin deganiga. Mana obzorga keldi obunachilar, qo'ldan kelgancha sizlarga narx navosini yoritib boramiz, qalinligini, yupqaligini ham bir qator sizlarga abzor qilib o'tamiz. Qani bo'lsa ketdi obunachilar, sizlardan like, kommentariya qoldirib, podelsa qilish bizdan esa xizmat obunachilar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka. Aka, sizga mana balellarni bir qator obunachilarimiz ko'rish uchun sizga tashrif buyurdik. Ishlaringizni ko'rgan aka. Siz bir qator narx navosini, qalinligini, yupqaligini aytib o'tib ketasiz aka. Endi bu firmamizni qo'lingizda ko'rsatib ketaverasiz aka. Firmamiz Best kompaniyasi bilan ishlaymiz. Toza Xitoy, nerjaveka trubalar, pechatlari bor, ko'rsatamiz uni ham, xudo xolosa, piyoligi isbotida endi ular. Endi narxiga keladigan bo'lsak, birinchi mol ustunda aytib o'tamiz, bu donasi 450 ming so'mda. Ustunda o'zi. Metrdan tashqarida hisoblanadi bu. Metrdan tashqarida. Uy egasi xohlasa puliga sotib olib olib kelib o'rnatib beramiz. O'zini metrini ichidagi ustunlari ana unaqa sharlari bor, qo'yib beramiz ularni. Mana metrini ichidagi ustunlari o'zini. Ha, bu alohida. Ustun mana alohida. Ha, donasi alohida. Ha, 45 ming so'mdan dona. 45 ming so'mdan dona. Uni ham bonuslari bor. Uni ham video davomida aytib o'tamiz. Xo'p, endi narxiga keladigan bo'lsak, mana ustunni olmaylik. I mana 1 metr deylik, bo'yi 90 bitadi. Primerni misol uchun. Ha, primerni. Ha. Mana shu ustun dorasi bo'lyapti. Ustun dorasi. Ustundan tashqari. Ha, mana shu yerda o'zi to'g'risi Andijonni o'ziga 400 ming so'mdan o'rnatib beramiz. 400 ming so'mdan Andijonni o'ziga. Andijon mana shu o'ziga. Andijonni ichiga 400 ming so'm. Endi tashqariga chiqamiz, imkon darajasi yoki kelishilgan holda. Aha. Bo'yi 90, 400 ming so'm bitiyapti. Endi 400 ming so'mdan. 450 ming o'zi qo'yyapsiz. Hop, oxirgi narxda 400 mingdan chiqaradi. O'zimizikilarga mana shu kanalimizni a'zolariga, obunachilarga arzonroq narxlarda qilib beradi. 400 ming so'mdan qilib beramiz deyapti. Bo'lishini akamiz aytyapti mana Andijonni ichida. To'ppa to'g'ri. Mana soqqalarimiz 5 dona bonusi bor. Plus 5 dona bonus. Ha, 5 ta bonusi bor. Qolgan 5 tani uyog'iga 45 mingdan to'lov qiladi. 45 ming so'mdan uyog'iga, ha. Bir qator yana bir obzor qilib o'tib ketamiz obunachilar. Mana ustunda o'zi 450 ming so'm ekan. Metrdan tashqari mana shu o'zining hisobiga 400 ming so'mga bir betar ekan, 1 metr. Bu ustunda o'zi alohida 450 ming so'm bo'lar ekan. Kataloglarimiz obunachilar, kataloglarni rasmini joylashtirib o'tamiz. Video davomida kataloglarni ko'rib, har xil kataloglar bor. Gullari boshqacharoq, mana turbalari ne to'lka tumaloq, to'rburchaklari ham bor ekan. Sizlar zakazinglarga qarab haligi o'zinglarniday ko'rgan bo'lsanglar boshqa joylarda chiroyliga qarab sizlarga o'zgartirib beraveradi. Kataloglarni ko'rib bir qator sizlar ham obzor nima qilib akamizga telefonga chiqsanglar shu nomlarga aloqaga chiqib bemalol sizlarga arzonlashtirib qo'ldan kelgancha sizlarga yengilroq qilib beradi. Dastavka xizmatlari ham barcha viloyatlar Andijon, Farg'ona, Namangan bo'lib dastavka xizmatlari bor. Ha, mana bu akamiz o'zi baquvvatligini ham bir qator sizlarga ko'rsatib o'tadi. Qani aka? Buni nerjaveykani ko'pchilik yuqori hisoblaydi. Mana buni 80 kilo vesim bor. 80 kilo vesi bilan qayrilmayapti obunachilar, ko'ryapsizlarmi mana? Birma-bir hammasi yurib chiqaman. Egilib, qayrilib, uzilib qoladi deyapti buni svarkalardan ko'pchilik mana. Ko'pchilik aytadi, temirdan mustahkam emas deydi. Yo'q, adashadi mana. Ey, mana menda o'zimizda Xitoy materiali mana, Best mana firmani pechatlari bor. Best firmani pechatlari bor ekan obunachilar. Ko'rinyapti mana. Qalinligi necha aka buni? Qalinligi aka salkam 1lik. 1lik, 0.9. Salkam 1lik bo'ladi. Mana turbani yerida ham mana, katta turbada ham pechati bor, toza Xitoy. Pechat bor. Toza Xitoyning nerjavekalar ekan obunachilar mana. Gullida ham, prugilida ham, turbasida ham hamma narsasida pechati bor. Bu aka mana uni bir prozrachniy deb aytib ketdim. Bu yerda ham shishaligi bor-a mana uni. Solishniylari bor. Ha, shishaligi ham bor ekan obunachilar. Shishaligi ham mana shu o'zining narxida bir qator kelishib aloqaga chiqib telefonlasha olasizlar. Mana akalarimiz tayyor barellar ko'rsatgan mana shlifovka qilib o'z chiroyli qilib akalarimiz ko'zga ko'rinmaydigan darajada qilib chiroyli qilib yasab qo'yishdi. Shu nomlarga aloqaga chiqib olasizlar, telefonlarni qoldirib qo'ydik obunachilar. Qisqa va korotki nimamiz bor ekan mana yerda barellarimizni sizlarga obzor qildik. Kataloglarni ko'rgan bo'lsanglar
yoqqan bo'lsa akamizga aloqaga chiqib, bemalol telefon qilib kelishlar oladi. Hammalarga rahmat, borlarga shukr, keyingi videolarda ko'rishguncha obunachilar.